Assalomu alaykum gulshaydonlarim. Esingizda bo'lsa, oldingi ko'rsatuvimizda shu go'zal orxideyamizni boshqa tuvakka ko'chirib o'tkazgan edik. E'tiborsiz chekada qolib ketdi bu orxideya. Har doim kedik, bizga kerak bo'ladi shaffof idish hamda eng yaxshi ko'rgan dori vositalarimdan biri bu metronidazol. Bu eng arzon, eng qulay aptekalarda sotiladi. So'ng 1 litr iliq suv kerak bo'ladi. Iliq suvimiz albatta qaynatilgan bo'lishi kerak. Suv olamiz likopchaga. Qaynatilgan suvimizni metronidazoldan 1 tabletka suv olamiz. Metronidazolning xususiyati shundan iboratki, orxideyamiz ildizlarini davolab beradi hamda kasalliklarni oldini oladi. Har doim kedik, orxideyamizni bo'ktirish yo'li bilan sug'orib olamiz. Orxideyani sug'organda 20 daqiqa turadi. 20 daqiqadan ko'p orxideyalarimiz suvda qolib ketishi kerak emas. E'tibor berib turishimiz kerak, substratlari nam bo'lish kerak. Hammamizga ma'lumki, bu orxideyamiz juda nozik hamda nafis. E'tiborni juda talab qiladi. Mana 20 daqiqamiz o'tdi. Suvdan chiqarib olamiz. Orxideyamizni sug'orib olgandan so'ng albatta bu jarayonni yana 2-3 marta takrorlaymiz. Albatta ildizlariga e'tibor berib sug'oramiz. Orxideyamizni sug'orib olgandan so'ng albatta bizlar bariklariga be'tibor bo'lmasligimiz kerak. Bariklarini bizlar periks vodorodda artib chiqamiz. Periks vodorodni bizlar bir oyda bir marta ishlatamiz. Agar bizlar bir oyda 2-3 marta ishlatsak, albatta orxideyamiz o'rganib qoladi hamda kasalligiga qarshi kurasha olmaydi. Doim periks vodorodda sug'orishimizga to'g'ri keladi. Bu orxideyamiz suvsizlikdan bariklari so'lib qolgan. Bizlar bunga sun'iy namlikni yaratib beramiz. Bilasizlarki, orxideyamiz o'ta namlikni yaxshi ko'radi hamda yorug' joyini. Bu jarayonni biz bir oyda 2 marta qo'llasak bo'ladi. Faqat ildizlarini ko'rgan holatda agar ildizlarimiz oq bo'lsa, bizlar sug'oramiz. Sizlarga bergan tavsiyalarim yoqqan bo'lsa, men xursandman.